Bizde Mısır bir kadam joyda turadi, ketirib tashlamaydi, naraqqa qo'yib ketib yuboradi. Shu odamlarimiz ketgan joyda o'sha konfet qog'ozmi, boshqa qog'ozmi tozalashga mas'ul emaslar. Assalomu alaykum. Tozalik sog'lik garovi. Ayniqsa bugungi kunda epidemiya davrida bu juda ham muhim. Bugun ko'chalarda tozalikka qanday rioya qilishyapti? Obodonchilik xodimlari tozalashyapti, lekin ko'chalar iflos. Bunga kim javobgar? Har birimiz uyimizni ozoda saqlaymiz. Ostonadan xatlab o'tdikmi, qolgani bilan ishimiz yo'q. Ko'chada axlatni duch kelgan joyga tashlab yuboramiz. Shaharning ifloslanishiga har kuni o'z hissasini qo'shayotganlar qancha? Obodonchilik ishli bo'limining xodimlari hamma ishlarni o'z vaqtida kerakligicha bajarib kelmoqda. Lekin atrof muhitda iflos bo'lishiga asosiy sababchi baribir aholi. Faqat aholi emas, mehmonlarimiz undan ham ko'p sababchi bo'ladi. Shu odamlarimiz ketgan joyda o'sha konfet qog'ozmi, boshqa qog'ozmi, farzandlarni ham tozalikka hech qachon o'rgatish niyati ham bo'lmasa kerak deb o'ylayman, chunki farzandi o'sha iflos qilayotgan joyida e'tiroz ham bildirmaydi, buni qilish mumkin emas degan o'g'itlar ham o'rgatmaydi. Bitta yashaydigan millionlab domni ichida qanaqa xalq borda? Mana biz qishloq joydamiz. Qishloq joyda ertalabda turib kelinlar, bu manunga o'xshagan kichkinagina joy emas. 20 metr, 30 metr joyda sahar turib, suvlarni chachib, axlatlarni olib, shipirib, chiroyli qilib qo'yadi. Bu yerda domda nechta odam bor? Jindekkina joyda bir 50 ta, 40 ta odam o'tiradi. Shu navbat qilib ham ertamanda sen makkacha tozalaysan, sen manergacha deydigan bo'lsa, yalab yulqib tozalaydigan chiroyli joyga aylanib qoladi. Mani fikrim, aholi. Çünkü aholi bir qadam joyga, mana musorka tashlaydigan joyga, ketir musor tashlamaydi, erinadi, yo'lni betiga qo'yib ketadi. Obodonlashtirishga ishlaydiganlar qaysi biriga qaraydi? Ну, я бы не сказала, что он не очень чистый, вроде ухаживают, сейчас вот чисто, хорошо, все цветет. Ну, может быть, сами жители, может быть, Махаля должна следить за этим, чтобы... А так мне очень нравится, что район зеленый. Ko'rib turganingizdek, yashirin kameradan shu ayonki, aholi duch kelgan joyga axlat tashlayapti. Nimaga aynan shaharning qoq markazlari toza turadi? Shahar tashqarisi aksincha. Assalomu alaykum. Chilonzor tumanida necha kishi tozalik ishiga jalb qilingan? Chilonzor tumanida 678 ishchi obodonlashtirish ishlari bo'yicha jalb qilingan bo'lib, ularning orasida ko'kalamzorlashtirish bo'limi, tashqi bezash bo'limi, sanitar tozalash bo'limi ishchi xodimlari ish faoliyatini olib borishadi. Tuman ishchi xodimlari qaysi hududgacha tozalik ishiga javobgar? Toshkent shahar hokimining 2012-yilgi 14-iyun 495-qaroriga asosan har bir yashab turgan fuqaro, tashkilot, korxona bo'ladimi, xonadon bo'ladimi, o'zi yashab turgan hududiga o'rnatilgan tartibda irrigatsiya latokigacha bo'lgan hududlar va undan keyingi o'zi o'rnatilgan tartibdagi hududdagi joylarni qarab tozalikni saqlashga mas'uldirlar. Obodonlashtirish boshqarmasi har bir korxonani oldini tozalash yoki mahalla ichki joylarini hashar tariqasi bo'lmagan holatdan tashqarida tozalashga mas'ul emaslar. Mahalla ichki ko'chalarining tozaligiga kim javobgar? Bizarni mahalladagi ichki ko'chalarga Chilonzor tumani obodonlashtirish boshqarmasi mas'ul. Ko'chalarni yig'ishtirish, obodonlashtirishda ko'p qavatli uylarning atrofini bizda shirkatlar yig'ishtiradi, shirkat rahbarlari. Chunki uylarning atrofi, oldi, orqa tomoni, irrigatsion latoklarga ular javob berishadi tozaligi bo'yicha. Mahalla ichki ko'chalari, mana uy atroflari haftada bir marta. Chunki Chilonzorda chinor daraxti ko'pligi uchun ko'pincha gulliydi, barglar to'kiladi. Shuning uchun gogopet 2 marta qilishga to'g'ri kelyapti hozir. Biz kuzatdik, tahlil qildik. Endi hammasi mas'ul xodimlarning va aholining vijdoniga havola.